kema haqida kichkina ma'lumot bermoqchiman. Kema juda ham chiroyli, juda ham chiroyli va 13-14 qavatdan iborat. Lekin mana shu kemadagi ko'pgina gullar, tabiiy gullar, birda bufet kun davomida, ya'ni sutka davomida tinimsiz ishlaydi bufetlari. Restoranlari 3 etajda, hattoki 4 etaj. Mana shu ikkinchi qavatdagi restorani pullik, sushilar pullik, qolgan 3 restoran sizni biletingiz narxiga kiradi. Bu yerda juda ham chiroyli mana shunaqa qo'lish bilan qo'ygan idishlar, mahsulotlar ko'p deymiz. Hamma koridorda informatsiyalar berilgan. Siz qaysi etajdasiz? Mana shu ekranlar orqali havo harorati qancha, keyingi mana biz to'xtaydigan bekatning nomi, bugungi sana va biz to'xtaydigan joy va mana shu yerdagi havo temperaturasi qanchaligini farangetda ko'rsatyapti. Ya'ni 55, bizni temperaturada 13 gradus ekan va karta bo'yicha ham kemani qanday ketayotgani mana shu yerda ko'rsatilgan. Umuman olganda mana telefonlar qo'yilgan va kemada foydalanish juda ham oson. Hattoki shunaqa sxemalar ham bor kemada. Mana shu sxemada siz kemani qayerda nimalar borligini mana shu yerdan o'qib ko'rib olishingiz mumkin. Kemaga kirganimizda har bir insonlarga mana shunaqa sumkalarni sovg'a qilishdi. Bu kompaniya Gollandiyaga tegishli, mana yozib qo'yibdi. Va shu kompaniyani ishlayotganiga 150 yil bo'libdi. Shu munosabat bilan sumka va taqinchoqlar berishdi. Va bugun birinchi kun shu mana shu kemada kompaniyani tashkil topganiga bayram bo'ldi. Hozir mana soat 11 da mana shu yerda master-klass boshlanar ekan, ya'ni oshoqat, ya'ni ovqatlar pishirish bo'yicha va bu yerda mana oshpaz tayyorgarchilik ko'ryapti. Mana bu yerda o'rindiqlar, hamma narsa tayyor. Lekin biz ham kirib ko'ramiz, balkim qanday bo'lishini. Juda ham chiroyli. Kiramiz, xudo xolasa ko'ramiz. These are the pin bones. Yeah, pin bones. You can do like this. And then is there a special tool that you're using for that? Yes, don't have that this, tool, this is a tool so we can buy. You need to have this one very carefully. You need to remove this one. Almost ready. Then you need to make the asparagus. It's two way. You can use a different pan to cook the asparagus. Bugun restoranda choy ichish marosimi ekan. Mana shu choy ichish marosimi soat 3 da boshlandi. Va bu yerga mana keldik. Hozir birinchi navbatda bizga qora choy qo'yib berishdi. Endi kimga? Mana men yaxshi sizlarga menyuni ko'rsataman. Mana shu menyu bilan hozir birinchi shirinliklarni olib kelishar ekan. Birinchi shirinliklar, keyin sendvichlar, choy, sutli choy, mana shu menyuni stol ustiga qo'yib qo'yilgan va bu menyular ketma-ketlikda olib kelinadi. Bu mana shu bugungi choy taqdimoti deb aytilar ekan. Mana shu kemadagi juda ham bir go'zal odat. Ya'ni yana bir marta insonlar yig'ilib, bir piyola choy ustida suhbat deymizmi? Mana shunaqa suhbatni o'tkazishadi. Bir piyola choy ustidagi suhbat deb qolamiz buni. Shirinliklar. Mana shu shirinliklar bilan hozir choy ichamiz. Choy ichish kuni ekan, mana hozir ko'rsataman. Shuncha odam choy ichishga kelgan. Gollandiya bayrog'i, chunki bu kema kompaniyasi Gollandiyaga tegishli. 150 yil bo'libdi shu kompaniya olganiga. Bugun kemada tortlar bayrami, ya'ni mana shunaqa tort bilan, har xil tort bilan ularni juda ham ko'p tortlar nimasi va bugun tort kuni ekan. Birozdan keyin choy ichish kuni bo'ladi. Choy ichish bo'ladi restoranda, lekin bu tortlar. Bu mana kema ichidagi bolalar uchun puzzle'lar bo'limi. Hozir men bolalar bo'limiga chiqdim.
stolda mana shu o'ynash mumkin. Mana shu yog'och nimalar bilan. Esa shashka va shaxmat o'ynash mumkin bo'lgan bo'lim ekan. Mana shunday stollarda tayyor qilib qo'yilgan. Oilaviy shashka bilan shaxmat o'ynash mumkin. Esa bolalar uchun art studiyosi ekan. Mana bu yerda shu bolalarni o'z qo'llari bilan yashagan qog'ozdan yasagan qushchalari. Hozir ichkarini ham kirib ko'rsataman. Bu yerda kistichkalar, mana bu yerda stol va ekran qilingan albatta. Ekranga qarab shu o'qituvchilar darsni ko'rsatishi mumkin. Mana bu yerda hattoki to'qish mumkin bo'lgan iplar ham qo'yilgan. Mana bolalarni shu o'z qo'li bilan yasagan narsalar bor ekan bu yerda. Bu bolalar uchun ya'ni rasm chizish to'garagi deb aytsak ham bo'ladi joy. Va bu mana uzoqdan yana oynadan ko'rsatyapman. Bu 11 qavatdagi bolalar uchun ajratilgan joylar. Esa mana shu kitoblar Atlas World deb qo'yibdi. Kitoblar dunyo xaritalari. Shu mana uzoqdan ekranni ko'rsatamiz. Mana shu yerda esa ekran bor. Olib borib ekranni kompyuterda ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda esa bolachalar puzzle. Bu puzzle xonasi ekan. Katta ekranda esa shu hozirgi ko'rsatgan kitoblarim bor-ku, Atlas kitoblar. Mana shu ekranda butun dunyo xaritasi bo'ylab o'zining eng mashhur joylarini ko'rish mumkin. Mana shunaqa ekranda katta qilib qo'yibdi. Bemalol ko'rib mana mana bu qaranglar, Peru deb yozib qo'yibdi. Uni har bir davlatni yana tengiga yozib qo'yilgan. Juda ham qiziqarli. Ya'ni o'tirib o'sha o'zingiz emas, mana shu ekranda ko'rsatayotgan davlatlarning tarixga boy ko'rish mumkin bo'lgan joylarini ko'rishingiz mumkin ekan. Albatta qiziq, chunki ba'zi joylarga borish mumkin, ba'zi joyga bora olmaysiz. Mana bu Braziliya deb yozib qo'yibdi. Va Braziliyani katta ekranda ko'rsatyapti. Mana shu kemadagi kutubxonaga kirdik. Buni bular romanli ekan. Qarang, qanaqa katta kutubxona. Mana shu kitobxonadan kitobni olib, bemalol mana shunaqa yumshoq o'rindiqlarda o'tirib va xohlasangiz tashqariga ham chiqishingiz mumkin. Mana tashqarida chiqib o'tirib suvga qarab turib kitob o'qish mumkin ekan. Mana kitoblar. Bolalar uchun kitoblar, kattalar uchun kitoblar. Hamma yoshni o'ziga moslab kitoblar qo'yilgan. Mana kitoblar. Sekin gapirish kerak ekan. Men bilmasam salqat to'g'ri gapirib boraman. Ekran bor. Kirishingiz bilan xohlagan kitobingizni mana shu ekrandan oldin tanlab olasiz. Sizga kerakli kitobni va borib o'sha polkadan olib o'qishingiz mumkin. Ekranda mana yozilgan. Hatto shu yerda ham bilim olishdan to'xtalmaydi. Bir narsani ko'rsataman. Agar siz kitobni betta o'qimasdan kavitaga olib ketib o'qimoqchi bo'lsangiz, mana shu yerdan kitobni olasiz, o'qiysiz va o'qib bo'lgan kitobingizni albatta mana shu yerda book drop deb qo'yibdi. Mana shu yerga tashlab kitobni topshirishingiz mumkin. Bo'limga ham bir e'tibor berasizlar. Agar qaranglar, har xil kitoblar. Sizni agar o'zingiz bilan olib kelgan kitobingiz bo'lsa, mana shu yerga olib kelib qo'yishingiz mumkin va xohlagan bu yerdagi kitobni olib ketishingiz mumkin. O'zingizni kitobingizni tashlab, bu ham juda ham bir ajoyib narsa. Hozir mana shu yerga kiramiz. Bu ham juda ajoyib xona. Mana bu yerda yana shunaqa xonasi bor ekan. Bu yerda mashinkalar qo'yilgan. Ya'ni kirganingizda shu mana iplari ham bor. Hozir ishi bekaga men kirmadim, lekin bu yerda hali soat 6 da ochiladi va bu yerda asosan shu gilam to'qish yoki adyol to'qish o'rgatilar ekan. Mana bu turganlar hammasi to'quv mashinalari. Mana bu esa tikuv mashinalari. Mana hozir shundan ko'ramiz. Mana qarang, programmalangan. Va kirib boyiga to'qish bo'lsa, bu esa tikish mashinalari. Ya'ni kirib materiallar berar ekan, xohlagan ishni tikishni ham o'rganish mumkin.